Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalam ala rasulullah. Shom vaqtida yosh bolalar yurishi yaxshi emas deyishadi. Kattalar shunda nima qilish kerak debdilar. Albatta bu to'g'risida sahih hadis kelgan, sahih al-Buxoriyda. Ida dakhala layl fa kuffu sibyanakum. Fa ida dhahaba sa'atun min al-layl fa khalluhum. Rasululloh aytganlarki, u kama qol, agar kechasi kirib kelsa, bolalaringni shom vaqtida ushlab turinglar deganlar. Ko'chada izg'ib yurmasin. Bu yosh bolalarga tegan, kelgan hukm, yosh bolachalarga. Agar kechqurun bir muddat o'tsa, qo'yib yuboringlar deganlar. Ya'ni shom vaqti o'tgandan keyin xufton vaqtiga yaqinlashib qolsa, qo'yib yuboringlar. Chunki shom vaqtida shaytonlar tarqaladi deganlar. Hali bolalarga bir shaytonlar teginib qo'yishligi mumkin. Ayoki mana bu shaytonlar tarqalganda insonlar ham shaytonga aylanib ketadi. Buni bir voqelikda ko'rishingiz mumkin. Shom vaqti hali izdihom bo'lgan joylarga qarang, odamlar shu shaytonga o'xshab hech kim nima qilayotganini bilmay bozor tusarimni, xususan hozirgi zamonda bir mana mashinalar, bir ulovlar shunaqangi narsalarni bozor tusarini bilmasdan haydab mana shunaqangi ishlarni qilayotganini ko'rasizki, bularga shayton shaytonlaganligi sababli shunaqangi o'zini nima qilayotganini bilmay qoladi. Mana shu holatda toki bu bolalarga haqiqiy shaytonlardan yoki mana bu insonlardan bo'lgan shaytonlardan ozor yetib qolmasligi uchun bir muddat bolalarni ushlab turishlik kerak, kechasi bir muddat o'tsa keyin ularni qo'yib yuborish kerak. Alloh